Biz o'sha eski holatlardan bittasi. Qanchadan beri video qo'ymayotgandik. Hamma qolipni olib qolgandik. O'sha yozuvlarni o'chirib bergan. Faqatgina bizdan usluga qilish kerak bo'lgan, faqat yozuvni to'ldirib chiqish lazerda. Mana apparatimiz bor. Bizdan to'ldirib chiqish etiluvdi. Qolganini o'zlari to'g'rilab olar ekanlar. Endi bizga bu qolipimizda egasi kerak, egasini topa olmayapmiz. O'zimiz aloqaga chiqamiz deb qo'yganmiz-ku, lekin nomerni yo'qotib qo'ydik. Okajonim, ko'rsangiz sirada aloqaga chiqing, qolipingizni olib keting. Bir hafta bo'ldi. O'tgan hafta yetuvdik, eslanib qoldi. Telefon qilib qo'yish, shu bilan nomerlaringiz o'chib ketdi. Aloqaga chiqing, iltimos. Eslatishingiz narsani bilamiz. Telefonni kamerasi xira, lekin biz ham bunaqa narsalarni tiniq qilib olib beramiz. Mabodo shunga o'xshash xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bu uncha tanok ololmaydi. O'sha shponka ochadigan ham ololmaganligi uchun bunga irizonka ham kirolmaydi, orqa tomoni yopiq. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Mana bunaqa xizmatlarimiz ham bor. Obbo, yana xira ko'rinyapti. Qarochida, chun oldinglar-yu. Projigimiz bor. Kimgadir shunaqa shponkalar ochish kerak bo'ladigan bo'lsa yoki bundan ham sложныйroq bo'ladigan bo'lsa, sekin aloqaga chiqsanglar, qilib beraveramiz. Bormi shunaqa narsalarni qilib bera olaylik? Hamma narsalar ham kesib bo'ladi. Endi bu kesib bo'lgandan keyin to'g'ri foydasi ham yo'q qo'yganimizni. Yoki mana bunaqa orasiga 17 bolt tushadigan qilib yasagandik. Kimgadir berib yubordik. Kesib bo'ldikda endi nima qilamiz ko'rsatib. Boshqa ilojimiz yo'q. Endi mana shu kesilgan joyiga ko'rsatib qo'ya qolamiz. Buni bunaqasiga 3, bunaqasiga 50 mm. Bu yog'iga bo'yiga 3 mm. Shuni bundoq to'g'richa qilib kesib berganmiz. Undan отходi mana bunday bambu bo'ladi. Mana shunaqa отход bo'lib chiqqan. O'rtadan kirib joy ochib berganmiz. Endi aytishinglar mumkin, qani o'sha kesilgan narsani o'zi. Bu narsani berib yubordik-da o'zi. Berib yuborgandan keyin foyda ham yo'q endi. To'g'ri video olishda. Bizga ham gapirganda foydasi yo'q, baribir qo'yib boraveramiz. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.